أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كهم بوسن يرتكن رب مزج شكران لرمز بوسن حق كلام مجيد ده ايتدكي الله تبارك وتعالى عدالت كبيرده Din nimadir din, nima din? Nima u din? Ulamo aytadi, sahobiylar aytadi. Birov shunday savol bersa, din nima desa, ikkinchi bir odam shu oyatni o'qib bersa, dinni hammasini gapirib bergan hisoblanadi degan. Innalloha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mana shu din ekan, hammasi din. Alloh tabaraka va taolo adolatga buyuradi. Mana din nima? Ihsonga buyuradi. Ihson degani illam takun tarahu fa innahu yarak. Xudoni sen ko'rmasang, Alloh seni ko'rib turibdi qabilda ish tutishni. Vijdon bilan yondashishni din deydi. Uchinchisini aytadi. Ita izil qurba, yaqinlarga yordam berishga buyuradi. Ota-onaga, aka-ukaga, opa-singilga mana shu din yana uchta narsadan qaytaradi. U ham din. Anil fahshai wal munkari fahshdan qaytaradi. Fahsh degani gunoh degani, ma'siyat degani. Ikkinchisi munkardan qaytaradi. Munkar munkar degani aslida lug'atan inkor etiluvchi amallar, xohlanmagan amallar. Rad etiluvchi amallar istilohdagi ma'nosi noodamiylik deb tarjima bo'ladi. Ya gunohdan qaytaradi deb qo'ya qol, yana buni qo'shib nima qiladi? Yo birodarlar, Alloh taboraka va taoloning haq dini, bu sobit dini qiyomatgacha noodamiylikdan qaytaradi. Noodamiylik ana erkak erkakka, ayol ayolga degani bor-ku, o'shani otin noodamiylik deydi. Shu qaytaradi din. Adolatga buyuradi, ehsonga buyuradi, yaqinlarga yordam berishga buyuradi. Uchta narsani aytdimi? Uchta narsadan qaytaradi. Fahshdan qaytaradi, gunohdan, ma'siyatdan qaytaradi, noodamiylikdan qaytaradi va uchinchisi al-baghi, dushmanlikdan qaytaradi. Dushmanchilikdan qaytaradi. Birodarlar, Allohimni buyuk dini, payg'ambarlarimiz alayhi salot va salom barchalari keltirgan payg'omlar, Allohning risolalarini qalbimizga Allohim jo qilib qo'ysin. Xususan Qur'oni Karim Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yo'llaridan yurib borishni nasib etsin. Uni barchamizdan qabul etsin. Qancha yashaydi inson dunyoda? 1000 yil yashaydimi? 500 yilchi? 200 yilchi? Agar Xudoyim berib qolsa 100 yil, mumkin undan oshiqroq yashar. Lekin shu 60 ni narisi berisi aslida ko'p qismida Alloh bergan zotlar bor, 80, 90, 100 ga kiradigan bir Allohimni sevgan zotlar bor. Qolganlarimiz shu 60 ni nari berisida, narisida berisida. Birodarlar, demak qisqa bir umrda Allohim dinida turishni, dinida sobit bo'lishni nasib etsin. Uni o'zimizga hamroh qilsin. Odamni dini o'zi uchun foydasi bo'lish kerak. Odamni dinini o'zi uchun foydasi bo'lish kerak. Yo'masam uni ma'nosi, mazmuni va mohiyatini yo'qotadi. Ey Allohim, gunohlarimizni kechirgin, hidoyatingga boshlagin. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak bashoratlari bilan Men kana ahir kalamu la ilaha illallah dakhala al-jannah.
kimning oxirgi so'zlari la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'lsa shu jannatidir. Ey Allohim, oxir damda iymonimizni hamroq qilgin. Muhtaram azizlar. Bugun alhamdulillah mana bir hadis sharhi hech bir yaxshilikni kishini kichik sanamaslik haqida ulamolarimiz yo'riq berganlar, yo'nalish berganlar. Bu birodarlar kitob tutib, undagi mazmunlarni, mohiyatlarni insoniyatga, el ulusga yetkazayotgan ulamolarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Avval ham aytamiz, keyin ham aytamiz, bundan keyin ham shu holatlar bo'ladi. Alloh taboraka va taoloning payg'omini, Hazrat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'llarini, ulamolarining fikrlarini aytib boriladi. Aytib boriladi. Lekin unga kirgizish, undan chiqarish bizni qo'limizda emas. Biz faqat umid qilamiz, Allohim aytilayotgan ma'nolarga o'zimizni amal qilishimizni, qolaversa xalqimizni, elimizni ergashishni barchamizga nasib etgin. Muhtaram jamoat, biz yashab turgan dunyo hayoti oxirat ekinzori hisoblanadi. Dunyoni ba'zilar arab tilidan olingan degan. Dunyo so'zini ba'zilar hind tilidan degan. Ba'zilar fors tilidan degan. Ba'zilar ibroniycha bu degan. Yevreycha degan ba'zilar. Xullas hindchami, forschami, arabchami, ibroniychami mazmuni bitta ekan. Dunyo degani pastkash degani ekan. Dun degani pastlik degani ekan. Ya endi ma'lumingiz kim arab tilida xuddi rus tili kabi boshqa tillar kabi murskoy rod, jenskiy rod degan gaplar bor. Bu yerda dunyo so'zi ayol jinsida qo'llaniladi. Bu degani pastkashni pastkashi degani ekan. Birodarlar, mana shu pastkashni pastkashi bo'lgan aldamchi bu dunyosida Allohim taboraka va taoloning dinini, Alloh taboraka va taoloning yo'lini, Hazreti Peygamberimizin yollarını üçləb, mənəşindən toymasdan sekillik bilən, astalik bilən müstahkəm yürüşlik iradə edilədi. Ağzımızdan çıxan sözlərimiz, küç kuvvetimiz Rabbimizin razı qilədigən bölüşüqə əhəmiyyət verişimiz dərkar. Amma onun adam ağzından çıxıyətkən gəpləri bilən xüsablaşadı. Lap bitib qoyvarməydi onu. Bunda amallarning katta yoki kichikligiga qaramasligimiz, balki har qanday solih amalni bajarishga g'ayratlik bo'lishimiz lozim. Ey, buni qo'y, mana u kattarog'ini qil. Yo'q. Kattadir kichik, birrarta gunohni kichik sanamasligimiz, birrarta savobni kichik sanamasligimiz darkor ekan, lozim ekan. Tarixda Abu Hamid G'azzoliy degan bir ulug' zot yashaganlar. Bu katta olim, katta ulamo, dunyodagi darg'alardan bittasi. Abu Hamid G'azzoliydan tashqari Mulla Ali al-Qori deganlar bo'lgan. U kishidan tashqari Hazrat Jaloliddin Suyuti deganlar bo'lgan. Shulardan bittasi. Ma'lumingiz kim? Abu Hamid G'azzoliy hozirgi Erondan yashab ijod qilganlar Madinai Munavvaraga keladigan bo'ptilar Abu Hamid G'azzoliy. Endi butun Madina ahli bu holatni eshitgan, bu tashrifni eshitgan. Odamlar kunlab, haftalab kutishni boshlabdi. Madinani chetiga chiqib, odamlar kutib turishar ekan. Minglagan, 10 minglagan odam kutib turar ekan. Hozir ulug' olim keladilar deb. Bir payt kirib keptilar, hamma quchoq ochib hazratni olqishlashibdi. Dasturxon tuzalibdi. Shunda birov savol beribdi Abu Hamid G'azzoliyga. Hazrat, sizni alloma olim ekanligingizni hamma biladi. O'zingizdan ham ilmliroq odamni bilasizmi deb qoptilar. Sizdan ham ilmli odam bormi? Desa Abu Hamid G'azzoliy,
Yok, yok idi, bilmesedim. Şu bugünge kadar, bugün bildim, menden ilimli rak adam varken dediler. Hamma birbirine karab kaldı. Kim eken, kim eken? Hikaye kıp verdiler. Hazır bugün Medine-i Münevvere'ye yakınlaşkenimde, endi elbette tüyede, otta gelişken bunlar. Karasan bir inkılap, sınkılap bir karı kempir, otun arkalap git yaptılar. Kariyeye yardımla şeydi, otullarını tüyemge aldım, özlerini ötküzdüm, özüm piyede bu aldım. Tüyanı yeterlap git yetsem, menge saval verdiler, kempir. Vay balam, yaşı bala eken sen. Yardım verdin, Allah umrini ziyade kısın. Ozu sen kimsen? Anahan, men Ebu Hamid Gazzaliymen dediler. Ya, adamlar oylardan beri kütüyetken adam sen misin? Ha, men ben, anahan benim ben. Balam, özünü mi işkigen sen? Sen hemme kütüydü seni. Men ben. Anahan, men Allah Tebarek ve Teala'nın 99 ismi zatıge her bittesine 100'den delil keltirip yazgen ben. Arkadaşlar kitapları var. Allah Tebarek ve Teala'nın 99 ismi zatıge her birine 100'den delil keltirip yazgenler. Allah Tebarek ve Teala'nın 99 ismi zatıge delil keltirip yazgen ben. Desem haligi kemper menge karar. Vay balam. Bar Xudo'ni bekor qilsan isbotlashga harakat qilib deb javob berdilar. Mana shu kampir mendan ilmlik ekan deb tan bergan ekan. Bolam, bar Xudo'ni nima qilarding isbotlab debdi. Birodarlar, osmonga yetadigan ilm bo'lishi mumkin olimda. Lekin ba'zi holatda shunaqa qariyalarda yosh kichiklarda bir oddiy bir insonlarda shunaqa ixlos bo'lishi mumkin. Mana men degan olimni ilmidan ortiqroq bo'lib ketishi mumkin. Uni kim biladi? Bunda amallarning katta yoki kichikligiga qaramasligimiz, balki har qanday solih amalni bajarishga g'ayratlik bo'lishimiz kerak. Bu borada biz bugün o'rganadigan hadisimizda Alloh taboraka va alohida tavsiyalar keltirilgan. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Zarr radhiyallahu anhu qol qala li an-nabiy sallallohu alayhi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tulqa akhaka biwajhi talq. Hay. Abu Zar radıyallahu anhu rivayet etediler. Menge Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şundak dediler. Yakşilikten birer nerseni küçük senemen, hatta biraderinizge açık yüz bilen yüzlenişiniz hem yakşiliktir. Bir hadiste, biraderinge açık yüz bilen yüzlenişliğinin özü sadakadır degen mazmurlar kegen. Bette tebessüm degen bir halet var. Tebessüm degeni adamın çehresini açıklıkke mailliğini tebessüm dereken. Ama dişini korsatışına kırmaydı. Kaşara deydi, dişini korsatışına atın kaşara deydi. Onu adapsızlıkke senegen. İrşeyiş var ki onu yaslanamegen. Tebessüm degeni adam çehresini açışını atın tebessüm derken. Sen o şanı kem senemegin. Eğer biraderinin yüzüge tebessüm bilen korunuşunu hem. Hem mümkün onge yakşılık kılanmazsan. Kolinden bir yakşılık onge yetkesiş kemez. O şanı gibi çehreni açıp koyganını hem kem senemegin. Şu hem ülken savaptır degen mezmun eğitilmekte. Hadis-i şerifinin birinci kısmı da Rasul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaxshilikdan birer narsani kichik sanamang demoqdilar. Ushbu hadis tarjimasidan yaxshilik deb tarjima qilingan so'z arabchada ma'ruf deyiladi. Uning ulamolarimiz yanada kengroq izohlab, ma'rufni kichkina sanamagin, har qanday ma'rufni kichkina sanamagin
degan joyida ma'ruf deb qo'llayaptilar. Ulamo aytadi ma'ruf so'zining ma'nosini. Al-ma'ruf bu aql yoki sharoit orqali go'zal ekani ma'lum bo'lgan barcha amallardir. Al-ma'ruf aql yoki sharoit orqali go'zal sanalgan. Insonlar shuni go'zal deb bilsa, ma'ruf yoki kitoblarda, ma'lumotlarda go'zal deb kelgan bo'lsa, shu ma'ruf. Demak, sog'lom fitratidagi insonlar yaxshi deb bilingan. Demak, sog'lom fitratidagi insonlar yaxshi deb bilgan yoki islom shariatida targ'ib qilingan juda ko'p amallar borki, ular yaxshi amal sanalar ekan. Bu bilan yaxshi amallar juda ko'p ekani kelib chiqadi. Kichik amallar ham ixlos bilan bajarilsa, kishining abadiy najotga sabab bo'ladi. Gaplarni qara. Kichkina amallarni ixlos bilan bajarsa, insoniyatni saodatiga sabab bo'ladi. Kichik amallar ham ixlos bilan bajarilsa, kishini abadiy najotiga sabab bo'ladi. Zero Alloh taboraka va taolo zarra miqdoricha solih amalni zoyi qilmaydi. Alloh taboraka va taolo zarra amalni zoyi etmaydi. Aytmoqchi. Min qara idza zulzilatil ardu zilzalaha tu'dilu laha nisfal Qur'on. Hay. Men qara'a kul ya eyyuhel kafirun tu'dilu laha lehu rub'al Qur'an. Men qara'a kul huvallahu ahad tu'dilu lehu sulthel Qur'an. Ravahu at-Tirmidhiyyu. Kim iza zulzilat suresini uqsa goya Qur'an-ı Kerim'ni ikkiden birini uqiganiga tenglashtiriladi. Gaplarni qarang. İza zulzilat suresi var mı? Şunu okusa, Kur'an-ı Kerim'ni ikkiden birini okuyanıge tengileşti. İyi, domla. Bunu hikmette okusak, bütün Kur'an okuyan bulamız mı? Ha, braderler. İza zulziletini hikmette okuyan adam, bütün Kur'an'ın sevabını topar iken. Törmette kulya, kim kulya eyyuhel kafirun suresini okusa, Kur'an-ı Kerim'ni tordan birige okuyanıge teng. Kim kul huvallahu ahad suresini okusa, Kur'an-ı Kerim'nin üçten birini okuyanıge teng. İza zulzilet ikkiden biri, kul ya eyyuhel torden biri, kul huvallahu ahad üçten biri. Allah tebarek ve teala ayetine ihtedi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Bas, kim ki dünyada zerre miqdarida yaxshilik qilgan bo'lsa, qiyomat kuni uni ko'radi. Voy, yo'q bo'lib ketmaydimi u zerre narsa? Unutilib ketmaydimi? Yo'q. Ko'radi, o'shani yozuqligini, bitikligini ko'radi. Ne hayran bo'lasiz. Fleshkan ichiga hamma narsa sig'yapti-ku. Hamma yo'q sig'yapti. Boshqa bir oyayi karimasida esa oyatning mazmunini o'qiyman. Surai Tavba 121. Oyat. Birer kişik ya ki katta sadaka kılseler Allah yolu da birer vadini basıp ötseler elbette kılgen yaxşı işleri sebeplik Allah ularının mükafatlaş üçün ularga sevaplar yazılır. Birer işini beceremen diye bir vadiden ötse insaniyet bir muayyen mesafege varsa kadem taşlegen bosa o şeylerge şünce acır sevap yazılır. Abu Hamid Gazali'de İhya Ulumuddin'de bir misalini keltirgen. Katta hayitimiz var mı? Kurban hayitimiz. Kurban hayiti yakınlaşıyken de mumun eytse.
Endi qurbon hayit kelyaptilar inshaalloh. Men ham Allohning farmoni uchun bir jonliq so'yayda deb bozorga qo'y olganimi, mol olganimi, tuya olganimi, echki olganimi yurdi bozorga qarab. Abu Hamid G'azali yozyaptilar. Bosayotgan qadamlari, o'ng qadami uchun savoblar yoziladi. O'zi bozor ketyapti qo'y olgani. Chap qadamlari uchun gunohlari o'chiriladi. Jonavorni olib kelib uyda boylab boqsa, haligi jonavorga berayotgan yem hashagi o'tiga ham savob yoziladi egasiga. Jonavorni tappilasa, tappisi ham egasiga savob bo'lib yoziladi degan. Qarang. Alloh yo'lida qurbonlikni niyat qildim, Alloh qabul aylagin, bismillah, Allohu akbar deb bo'g'izlasa, jonavorni qonlari yerga tushsa, 7 qavat yer istig'for aytadi qurbonlik qiluvchiga. Allohim, qurbonlik qilayotgan bandangni mag'firat qilgin. Allohim, qurbonlik qilayotgan bandangni gunohini kechirgin deb mag'firat aytadi. Qurbonlik tugaguncha onasidan tug'ilgan kunida gunohidan porig' bo'lib qoladi degan. Voy! Bitta qurbonlikka go'shini o'zimiz yeymiz-ku. Birorta odam biror bir kilo, yarim kilo Robbimga jo'natdimi? O'zimiz yeymiz. O'zimiz yeymiz, o'zimiz iste'mol qilamiz, o'zimiz uchun foyda, o'zimiz uchun kerak bo'lgan amalga ham Allohim savoblar yozar ekan. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amallarni kichik sanamaslikka, kishi qo'lidan kelgan har qanday solih amalga shoshilishi darkor ekanligiga ta'kidlaganlar. Jumladan Adi ibn Xotim radiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda bizlarga shundoq marhamat etganlar. Adi ibn Xotam degan bir zot bo'lganlar. Ana Xotam toy bor-ku, hikoyalardagi Xotam at-Toyi. U real ne odam, bu bor odam bu odam. Yamanni toy degan qabilasida yashagan ulug' odam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yoshlari 35 ga kirganda Xotam olamdan o'tadi. Demak, bu odam payg'ambarlikni ko'rolmaydi, yetalmaydi unga. Buni o'g'li Adi. Adini o'g'li Hujr. Bular sahobiy bular. Mana shu Adi ibn Xotam aytibdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga. Fattaqun nar wa law bi shiqqi timratin faman lam yajid fa bi kalimatin tayyibatin rawahu al-Bukhari. Yarimta xurmo bilan bo'lsa ham Yarimta xurmo bilan bo'lsa ham odamlarga yaxshilik qiling. Yarimta xurmo. Na siz to'yasiz, na men to'yaman. Yarimta o'sha bilan bo'lsa ham odamlarga yaxshilik qilib qoling. Yoki yaxshi so'zlarni ayting. Shu ham qo'lingizdan kelmasa-chi, ha shu ham qo'limizdan kelmasa yaxshilik. Yaxshilik. Yaxshi so'z. Sahih hadislardan birida rivoyat qilinishicha qora bir ayol masjidni tozalab yurardi. Bir muddat u ko'rinmay qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u haqida so'radilar sahobalar. U vafot etdi ya Rasululloh deyishdi. Shunda u zot ranjidilar va menga bildirsangiz bo'lmasmidi dedilar. Qarang. Hozir keyingi paytlarda shunaqa bo'lib qolgan. Va birodarlar, palonchi o'libdi desa, o'zimiz bilgan odamlarga yetkazib qo'yishimiz kerak. Palonchi o'libdi. Bilmay qolyapmiz-ku, birovni otasi, birovni onasi o'lganini. Voy, palonchi o'tibdi, palonchi deb qo'yiladi. Xohla borsin, xohlasin, bormasin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ranjiyaptilar. Nega menga aytmadingiz o'sha qora xotin o'lganini? Desalar, go'yo ular uni nazarga ilishmagandi. Shu qora xotinni Rasululloh aytib o'tiraveribmi deb o'ylashibdi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menge onu kabrını korsatinler degenlerde ular korsatıştı. O zat ayalını kabrı üstüde cenaze namazını okup ayalını hakkıge dua akıp koydular. Kabrını tapıyorlar, tapışıptı. Tepesine barıp hakkıge dua akıp koygene geller Resulullah. O zatdan akıp koyursunlar turgan joylardan. O zat Resulullah bu seler. Namını tilge akıp koyursunlar. O zat Resulullah bu seler. Varıptılar. O'zi hakim aytadiki, odamni saodatmand ekanligini katta bitta belgisi bor. Teskarisini ham aytgan. Odamni badbaxt ekanligini katta bitta belgisi bor. Nima u belgi? Katta bir belgisi desa, agar saodatmand odam bo'lsa, odam ajratmas ekan, hammaga ta'zimda ekan, saodatlik ekanligini katta bir belgisi shu ekan. İkincisi, badbaxtlikning alomati. Odam ajrata boshlar ekan. Voy banda, qandoq hukm qilyapsan? Nima bilan o'lchayapsan? O'zi haqing bormi hukm qilishga? O zatın dualarının barakatı bilen rahmet, nur ve ziya yağılacak. Çünkü başka bir hadisi şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem اِنَّ هَذِهِ الْقُبُورَ مَمْلُوَةٌ ظُلْمَةً عَلَى اَهْلِهَا وَاِنَّ اللّٰهَ يُنَوِّرُهَا يُنَوِّرُهَا بِالصَّلَاةِ عَلَيْهِمْ Hay hay hay, ana gel. Bu kabirler öz egelerine nispeten zulmetke tuladılar. Allah tebarek ve teala mening dualarım sebeplik onu münevver kıladı dediler. Ulema meneşinden kep çıkadı ki kabir ehlini dua kılsa kabir ehlini kabirleri münevver buluşu. Ularga nispeten yakşilik yetişke şu hadisine keltirgenler hüccet kılıp. Hazır şunaka pırkalar taypeler çıkı yaptı. Kolunu dua kaçmaydı. Kur'an ok. Ölgenlerge Kur'an okup olmaydı. Kabristan'da dua kıp olmaydı. Bu ki bu. Bu hadis nima deyapti? Sarvaro olamni bir qabr ustiga borib, undagi bir bandaning haqqiga duo qilishlari qanday ham ulkan saodat ekan. Qani, qabringizga Rasululloh kelsalar qora tanlik ayol ushbu saodatga qandoq erishdi? Hoş savol. Qora tanlik o'sha ayolni nima harakati bor edi? Albatta ko'pchilikning ko'ziga kichik ko'rinsa-da, masjidni tozalash, vaqti-vaqti bilan uni supurib turish bilan ushbu saodatga erishdi. U masjid qurayotgani yo'q. U katta-katta mablag' berayotgani yo'q u ayol. Bechora o'sha masjidni supurib yuribdi. Qanaqa erishdi bunga? ...2013 yılda bir voqea bo'lgan edi. O'sha paytni odatiga ko'ra hajga boradigan vatandoshlarimiz birinchi borib Madinai Munavvaraga borib qo'nar edik. O joyda 3-4 kun ziyoratda turib, undan keyin Makka-i Mukarramaga kelar edik. Mana shu bilan haj to oxiriga yetguncha Makkada bo'lib, ana shu Makkadan keyin Jiddaga kelib, Jiddadan vatanga uchib kelar edik. Buni ko'pchilik biladi. Xullas, shukrlarni birida bo'layotgan holat. Qo'qondan 45 yil, 46 yil temir yo'l tizimida ishlagan bir otaxonni olib borishadi. O'sha paytda ma'lumingizki, nihoyatda navbat ko'p, hajga borish nihoyatda mashaqqat. Aksiga olib bu odam necha yillar kutganlardan keyin navbatlari kelgan paytda bu odam jonlantirish bo'limida bo'lib qoladi, kasallik tufayligin. Reanimatsiyada yotibdi.
Endi tartibga ko'ra bu odamni o'zlari yo'q, men mazam yo'q, borolmayman degandan keyin rahbariyat o'rniga boshqa odam qo'yish kerak. Odam kirgiziladi reanimatsiyaga. Otaxon reanimatsiyada yotibsiz, endi hajga navbatingiz keldi, agar shunga rozi bo'lsangiz, o'rningizga boshqa odam jo'natam. Yo'q dedi, men boraman deb turib oladi qaysarlanib. Xolos, mana shu otaxonni olib ketiladi. Shu reisda men ham borman. Endi samolyotga ham butun hali osma ukollar bilan olib chiqilib, o'tkazilib, haliga aravalarda otaxon sal o'zlariga kelib turibdilar. Madinai Munavvaraga yetib bordik. Mehmonxonaga joylashtirildi. Shu joylashtirib, otaxon o'tirgan joylarda tavarruq qiladilar-u, shu bilan Madinai Munavvarani Hazreti Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlarga olib chiqilishga olib ketayotganda olamdan unutib qoladilar. Qismat emas ekanda, nasib emas ekan. Shu bilan ertasi kuni gazetada e'lon bo'lyapti. Janoza o'qildi, ko'mildilar. Hamma hayron bo'lib qoldi. Hazreti Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning farzandlari ko'milgan Ibrohimning qabriga O'zbekistonning Qo'qon shahridan kelgan palonchi palonchi ko'mildi degan ma'lumot e'lon qilindi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yodingizda bo'lsa, 58 ga kirganlarda bitta o'g'illari olamdan o'tgan edi. Ibrohim degan. Shu Baqiya degan qabristonga ko'milgan ekanlar. Shuni atrofiga katta katta ulamolar, katta katta shahzodalar iltimos qilib yurishar ekan. Mabodo o'lsak shetga ko'milar deb. Hech kimga nasib qilmagan ekan, shu odamga nasib qilgan. Oddiy temir yo'lda ishlagan bir odam. Kim biladi? Kim qanaqa oqibat topishini kim biladi? Muhtaram jamoat. Birgina savob ish ham tarozini og'irlashtiriladi, og'irlashtiradi. Birgina kichik gunoh ham tarozini yengillashtirib qo'yadi. Hatto birgina kalima bilan ham Rahmonning roziligiga erishiladi. Birgina kalima bilan Jabborning g'azabiga duchor bo'lish mumkin. Bitta so'z bilan Robbimizni roziligini topish nasib etganidek, bitta so'z bilan g'azabiga duchor bo'lib qolishimiz mumkin. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadislarda Hazrat Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rahmat etadilar. Hadisning mazmunini o'qiyman. Banda o'zi e'tibor bermagan holda Allohning roziligidan bo'lgan bir so'zni gapiradi va Alloh uni shu sababli jannatga yuksaltiradi. O'zi ham bilmaydi o'sha gapni gapiradi. Yaxshi gapni gapiradi. Bir og'iz so'zni gapiradi. O'zi ham bilmay qoladi. Robbimizning roziligini topib qoladi shu gapi bilan. Banda o'zi e'tibor bermagan holda Allohning g'azabini keltiradigan bir so'zni gapiradi. Shu sababli u jahannamga tushadi dedilar. Allohning payg'ambarining so'zlarida yolg'on yo'q. Bitta o'zi bilmagan holatda bir narsani o'tlaydi, Robbimizning g'azabiga duchor bo'ladi. Sizu biz buni aslo arzimas ish sanamasligimiz kerak. Bu o'zi kichkina va yengilgina to'at amal bo'lsa ham qancha kichik amallar borki, yaxshi niyat unga katta ishga aylantirib qo'yadi. Shunaqa amallar bor, o'zi kichkina, yaxshi niyat bilan katta amallarga aylantirib qo'yadi. Qancha katta amallar borki, noto'g'ri niyat uni arzimas va haqir ishga aylantirib qo'yadi. Farqi yo'q. Qanaqa ish qilishingizdan qat'iy nazar, savob amal deb qilyapsiz, lekin Xudoning oldida arzimas bo'lib qolar ekan. Shuning uchun ham yaxshilikdan biror narsani ham
arzimas sanamasligimiz kerak. Ko'plab hadisi shariflarda Rasuli akram sallallohu alayhi vasallam kichik sanamaslikni ixlos bilan qilingan kichik amal ham Alloh tabaraka va taoloning roziligini, jannatni va marhamatga erishni yetishtirishini aytib, solih amallarga targ'ib qilganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kichik amallar ham niyat bilan katta amallarga aylanib ketishi haqida xabar bergan ekanlar. Uzot alayhi salatu vesselam o'tgan qavmlarda yashab ixlos bilan bajarilgan arzimas bir amal sabablik Alloh taboraka va taoloning mag'firatiga va rahmatiga sazovor bo'lgan kishilar haqida hikoya qilib berganlar. Shu Bani Isroilda bo'lgan voqealar kichkina-kichkina ishlarni qilib Alloh taboraka va taoloning roziligini topgan odamlar haqida hikoya qilib bergan ekanlar. Jumladan Abu Hurayra radhiyallahu anhu rivoyat etgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisning ma'nosini o'qiyman. Bir kishi yo'lda ketayotgan edi. Yo'lida tikonlik shohni ko'rib qoldi. Uni darrov chetroqqa surib qo'ydi. Uning bu amali Allohga yoqdi va uni mag'firatli qildi. Muttafaqun alayhi. İmam al-Bukhari hem, İmam Muslim hem, her ikkala uluq bunu rivayet kılgen ekeller. Yolda bir tiken yotkenmiş. Şunu çetke yapıp koydu, bırak basa olmasın, bırak öteyip gitmesin deyip. Şu işi cennetke kirişke sebep yapıp koygen eken. Abu Hurayra radhiyallahu anhu rivoyat qilgan yana bir hadis sharifda esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisning ma'nosini o'qiyman. Bir it quduq atrofida aylanib yurar. Tashnalik uni xaloq qila yozgan edi. Shunda Bani Isroildan bir zinokor ayol uni ko'rib, oyoq kiyimini yechdi-da shu bilan suv olib uni sug'ardi. Şu sebeplik onu günahları keçirildi. Muttafakun aleyhi. İmam al-Bukhari, İmam Muslim her iki evleri rivayet kıyarlar. Bu çi bu? Doğumlarını ne diyebilirsiniz? Zinakarayken, pahşeyken, spideken, andakayken, mendakayken. Hayten bile sen. Allah'ını, peygamberi buna kadar tuttular. İtga rahm shafqat qilish gunohkor ayolni gunohi kechirilishga sabab bo'lsa, Alloh taborak va taologa iymon keltirgan mu'minlarga rahm shafqat qilish haqida nima deyish mumkin? Bir zinokor ayolni gunohlari kechirilib jannatga tushishga sabab bo'lgan ekan. Bir itni kovushida sug'argani mu'minlarchi, mu'minlarniki nima bo'lar ekan? Ha, biz rahim, şefkat ve mehri muruvvet korsatışka adetlenişimiz lazım. Zira Allah tebarek ve ta'lanı bu dünyadaki kanuniyet şüki, mülayimlik, mehir, akıbet, kaybır kişide şekillense, o şey insan bilen cemiyet arasını müstahkemleydi. Koplap yakşiliklerge vasite böyledi. Braderler, Müslümançılık degeni yakşilik kılıvçı şahs degeni. Müslüman degeni yakşilik kılıvçı şahs degeni. Bir ma'nosi shunaqa. Faqat yaxshilik qiladi. Qilaveradi uni, bir qilib to'xtatib qo'ymaydi. Davomli qilib boradi. Kichkina bo'lsa ham qilib boradi. Ixlos bilan qilib boradi. Hudayfa radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Nabiy alayhi salatu vasallam dedilar. Hadisning ma'nosini o'qiyman. Farishtalar sizlardan oldin o'tganlardan bir kishining ruhini qabul qilib oldilar.
sonra unga birer yaxshilik amal qilganmisan dediler. U dedi yok dedi. U farishtalar munkar nakirlar haliga odamga savol berishdi, hech umringda yaxshilik qilganmisan? Eslanmadi, yok dedi. U esla deyişti farishtalar. O adamlarga qarz berar edim. Qo'l ostimdagi xizmatkorlarimga kambag'alga muhlat berishni boydan osonlashtirishni buyurar edim dedi. Shunda Alloh taboraka va taolo uning ham ishini osonlashtirib yuboring dedi. Muttafaqun alayhi. Ya'ni bir boyni o'rtasiga tushib qarz berayotganda muddatini osonlashtirishni ya iltimos qilardim. Boy shunga osonroq qilib bering deb aytar edim. Alloh tabaraka va taolodan farmon kelgan ekan. Farishtalarim buni ham ishini osonlashtiringlar deb. Boshqa rivoyatlarda esa Alloh tabaraka va taolo men kechirishga sendan ko'ra haqliman. Bandamni kechirib yuboringlar degan mazmunlarni Imom Muslim keltirganlar. Munkar nakir farishtalarga kechirib yuboringlar. Sizlardan ko'ra men kechirimlikroqman, kechirishga haqlikman deganlarni Imom Muslim keltiryaptilar. Buchi bu. Moliyaviy muammolarda qiyin holatga tushib qolgan odamga yengillik yaratish qanchalik yaxshi va savobli ish ekani ushbu hadis sharifdan bilib olsak bo'ladi. Ushbu ish ko'pchilik badavlat insonlarga oson va kichik ko'rinishi mumkin, lekin Alloh taboraka va taoloning farzi marhamati bilan ushbu kichik amal abadiy saodatga erishishi mumkin ekan, yetishtirishi mumkin ekan. Muhtaramazlar, nihoyatda go'zal mavzu berilgan. Nihoyatda odamni bir e'tiqodini, odamni ichidagi fikratlarini uyg'otadigan bir mavzu berilgan. Alloh taboraka va taolo bundoq go'zal, bundoq mutaassir mavzularni bizga yuborayotgan ulamolarni dunyo va oxiratini obod etsin. Yana bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Alloh taboraka va taolo gunohlarimizni kechirsin. Qo'llarimizni duolarga ochamiz. Amin. Allohim, mushkullarimizni oson etgin, hojatlarimizni ravo etgin, dardlarimizga davo bergin, ranjlarimizga shifo bergin, qarzlarimizga najot bergin, shifoxonalarda, operatsiya stollarida yotgan otaxonlarga, onaxonlarga shifo bergin, operatsiyalar muvaffaqiyatli o'tsin, doktorlarimizga Allohim kuch, quvvat, g'ayrat bergin. İloho, uzoq o'lkalarga shifo istab ketgan mu'minlar, mu'minotlar uylarga shifolanib kelsinlar. Baxtlari ochilmasdan turgan o'g'lon qizlarimizni Allohim baxtini ochgin, yaxshilarni Allohim yo'liqtirib qo'ygin. Bemor yotgan otaxonlarga, onaxonlarga, aka-uka, opa-singillarga shifoi komil bergin. Ishlari yurishmasdan turgan birodarlarimizni ishlariga rivoj bergin. Kasb-karlarga barakot bergin. Tijorat ishlarini boshlagan birodarlarimizni ishlarini yaxshilikka muvaffaq qilgin. Ofatlardan, balolardan aslab qo'ygin. Allohim, bu vatan uchun, yurt uchun xizmat qilayotganlarni panohingda asrab qo'ygin. Vatanga xiyonat etayotgan, el ulusga xiyonat etayotganga insof bergin. Allohim, barchamizga dunyoni yaxshiliklarini bergin. Oxiratni yaxshiliklarini bergin. Qiyomatning azobidan saqlagin. Allohim, seni baytinga ozmi ko'pmi mu'min musulmon hissa qo'shib yotibdi. Allohim ijobat qilgin, qabul qilgin. Bu ajrlarni, savoblarni bularga ko'paytirib bergin. O'tib ketgan otalari, o'tib ketgan onalari, o'tib ketgan ustozlarga buni savobini Allohim yo'llab bergin. Allohim, vatanimizni samoviyu arodiyu balolardan aslagin. Yana jumolarga, yana amru ma'ruf nahi munkarlarga, yana duolarga, yana takbirlarga, yana go'zal diydorlarga, o'zaro hurmatlarga, mehrlarga yetkazgin.
Allahümme, Allahümme inna nes'eluka s-sihhata vel emanete vel iffete ve husne hulki ve rıdaa bil kaderi. Allahümme, Allahümme Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme, Allahümme salli ve sellim ve barik aleyhi bi fadlika ve keremika bi rahmetika ya erhamer rahimin.